Allah. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, bizani uzoq yaqindan kuzatib yurgan do'stlar. Mana bugun ertalabdan ko'rdingizlar, tong sahar bilan Qurbon hayit namozini ado qilish uchun jamoaviy bo'lib Volgograddagi masjidga bordik. Biz bordi masjidga, ko'pchilikni ko'rdik, ko'zimiz quvondi. Mana shu jamoaviy namozdagi o'zimizni o'zbeklar, tojiklar, qirg'izlar, barcha birodarlar qatnashganini ko'rib shu o'rinda barchalaringizni tabriklab qo'yaman. Kommentariyada yozganlarga uchun ham tabriklayman, mana shu rahmat deb qolaman. Kimda kim mana shu tabriklagan bo'lsa, barchaga mana shunday jamoaviy namozlarni o'qish keyingi yillarda ham nasib ro'zi qilgan bo'lsin. Kimni niyatlari bo'lsa, yaxshi niyatlari erishsin, Allohning o'zi har doim ko'makchi bo'lsin. Va shu o'rinda poyezd haqida ma'lumotlarni o'tgan kuni aytib o'tgandim va sababini hech kim bila olmayapti va elchixonaga telefon qildik, baraka topishsin. Ikkita gudokdan darrov ko'tarishdi. Umrimda birinchi marta, bir 10 yildan beri elchixonaga birinchi marta telefon qilishim edi. Darrov ko'tarishdi, yaxshi xushmuomalalik bilan javob berishdi va Kazanskiy vokzalga telefon qilishimni, ulardan sababini so'rashimni aytishdi va hozir video davomida mana shu narsani ham, Kazanskiy vokzalga telefon qilganimni o'zlaringiz eshitasizlar, poyezdan atmina bo'lgan haqida. Va bayramlardan keyin xudo xohlasa O'zbekiston temir yo'llariga ham telefon qilib bog'lanib, mana shu poyezdlar haqida yana qo'shimcha ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Va poyezdda qo'yilsa agar, darhol mana shu kanalda, Volga Migrat kanalida xabarni beramiz. Ko'pchilik xabar topmagan ekan, poyezdda admin bo'lgandan biletlar qachon chiqadi deb hali ham Telegramdan so'rashyapti va bir qiziq voqea bo'lyapti. Sizni YouTube kanaldan ko'rdim, telefon nomeringiz yozilgan ekan opisaniyada. Rostdan ham poyezdda admin bo'ldimi deydi. Man aytdim, ha, admin bo'ldi. O'sha bola manman dedim. O'sha gaplarni aytdim desam, yana shu savolni berishyapti. Baraka topsin u. Va bir o'zingizdan bir eshitaylikda deb yana o'sha savolni berishyapti. Mana shu man aytib o'tgan gaplarni, savolini berishyapti yana. Xullas, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, yo obuna bo'lgan bo'lsangiz, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasini bossangiz, darhol xabar topasiz. Qo'ng'iroqchani bosmagan bo'lsangiz, mana shu xabarlardan kechroq xabar topasiz. Biletlar haqida, poyezdlar, samolyotlar haqida kechroq xabar topasizlar. Va shu o'rinda bugun yo ertaga xudo xohlasa, Moskvadan Urganchga samolyotlar jadvali haqida Farhod akadan, Buxorolik aviakassa xodimidan, yurtdoshimizdan so'ragandik, jadvallarini e'lon qiladilar xudo xohlasa va man sizlarga bu narsani shu kanalda, Volga Migrant kanalida taqdim qilaman. Bu endi samolyotlar mana shu poyezd narxlarida bo'lib ketadi, faqat yuklaringiz ozgina kamroq bo'ladi xolos. Endi nima deydi, imkoni yo'q endi, ko'pchilik sumkalari bor, ko'proq edi, poyezdda ketmoqchiman degandi. Endi samolyotda ketishlariga to'g'ri keladi, poyezdlar qoldirilganligi sababli. Bir yil davomida endi birinchi marta poyezd qoldirilishi. Bundan oldin hali biror marta qoldirilmagandi yo kechikib kelmagandi. Endi odamlar ketishi kam bo'lgandan keyin balkim qoldirilgandir. Balkim sentyabr, oktyabr oylarida yana sezonlar tuga boshlagandan keyin yana poyezdlar qayta tiklanib ketishi ham mumkin bo'ladi o'rtoqlar. Xullas, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va layk bosishni ham esingizdan chiqarmang. Barchalaringizni yana bir marta Qurbon hayiti bayram bilan tabriklayman va kommentariyada yozganlaringiz uchun ham mendan minnatdorman o'rtoqlar. Xullas, eshitamiz, JD vokzalga qo'ng'irog'imiz. Здравствуйте, Александр, я могу информацию узнать о вас, о поезда дальнего следования Москва-Ташкент? Да, и есть информация, у нас отменили поездов Москва-Ташкент и Волжский-Ташкент. Мы об этом хотели узнать причину отмены поездов. Нет, заходил на сайт, расписание было на 27 июля в Москва-Ташкент и на 24 июля в Волжске-Ташкент. А потом сказали, что отменили поезд, но причину никто не говорил. Я звонил в посольство Узбекистана, они сказали, чтобы звонить в Казанский вокзал, они что меня информируют. Почему закрыты
может кто-нибудь другой, девушка сотрудник, может ответить на это, может я подожду и тебе считайте. Я вас могу переключить на линию обращения, чтобы вы отправили информационный запрос. А как я получаю ответ? Ситуация прокомментировать именно специалист, на которого я вас пишу. Хорошо. Что? Да, переведите. Напиши Насте, дай ей копию, копию наоборот. Спасибо, Алина. Как он так вакцинировался, когда у тебя... Мария, здравствуйте, как я могу к вам обращаться? Здравствуйте, меня зовут Рафшан Лиз, я хотел бы узнать информацию об отмене поездов Москва-Ташкент и Орск-Ташкент. 2-3 дня назад была информация, что Москва, Москва и Ташкент поезда идут, как всегда, раз в месяц, а потом вчера вечером информацию подвели, что отменили поезд. А причина отмены и дальнейшую поезду идут поезда. После этого 28-го вышел новый приказ, новые поезда, расписание поездов мы выделили, там печатали все. А потом вчера только информировали, что об отмене поездов. Я звонил в посольство Узбекистана, они сказали, тоже были поезда, но мы не знаем, что об отмене поездов. Вы можете уточнить только в Казанский вокзал. Сказали. У нас даже нет информации о назначении недавних поездов. Как я вам сказала, у нас есть информация о последнем поезде, который был назначен в июне, да. Маршруту. Это 28 июня. А, ладно. Спасибо большое вам, Марина, за информацию. Спасибо вам за звонок. Всего доброго. Hardoyim gidek. Unga bor, munga bor. Savolingga javob topolmaysan deganlari shu bo'ladi o'rtoqlar. Hech kim bilmaydi nima uchun poyezd atmen bo'ldi, poyezd qo'yiladi, ikki tomon kelishiladi, poyezd jadvali chiqadi, manonchisidagi poyezd kirib oladi, chegaradan o'tadi deyiladi. Shart atmen qiladi, bu savolga hech bir xodim javob berolmaydi. Nima sababdan bunaqa? Bu ma'lumotlar shunchalik sekretnimi yoki bu strategik bir ma'lumotlar bilmayman o'rtoqlar to'g'risi. Aytib o'tganimdek, endi Toshkent bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Bayramdan keyin yangi jadvallar bo'lsa, yangi ma'lumotlar bo'lsa, sizlarga xabarni beramiz. O'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Yana ko'rishamiz.